Assalomu alaykum do'stlar. Sizlarga Ravshanbek Hojiyev. O'tgan safar biz gaplashgandik yaxshi ko'rgan ish haqida. Men aytgandim, yaxshi ko'rgan ishinglar bilan shug'ullaninglar degandim. Bitta odam menga savol beribdi. Ravshan aka, kim aybdor? Men yaxshi ko'raman mana o'zimni kasbimni, mana ishimni yaxshi ko'raman, men o'qituvchiman debdi. Lekin mening daromadim kam. Kim aybdor? Mana shu o'qituvchi oylik kam olgani uchun. O'qituvchimi? Ha, do'stlar. O'qituvchining o'zi aybdor. Ye, qanaqasi bo'ldi? Nimaga? Sabab? Sabab, hech kim bu o'qituvchini ushlamayapti bitta joyda. O'zini davlatida, o'zini tumanida, o'zini shahrida. Siz savol berishingiz mumkin. Lekin bu odam kerak-ku, o'zini ishini yaxshi ko'radi-ku, bolalarini yaxshi ko'radi. Endi qaranglar do'stlar, men yaxshi rasm chizamanda. Bu degani menga bu rasm chizganim uchun odamlar pul to'lamaydi-ku. Odamlar hamma narsaga pul to'lamaydi bizga. Endi savol bo'lishi mumkin. Bu odam rohatlanyapti-ku. Bolalar bizni o'qityapti. O'zini ishini yaxshi ko'ryapti. Lekin bir narsani inobatga olishimiz kerak-ku, do'stlar. Bu odam, bu o'qituvchi jamiyatda yashayapti. Bizni jamiyatimiz oldi berdi orqali biz yashayapmiz. Pul, to'g'rimi? Biz ya yoqqan narsani biz sotib olamiz, pul to'laymiz, xohlagan narsani olamiz. Endi biz hozir shunaqa jamiyatda yashaymiz. Bu jamiyat, hozirgi bizning jamiyatimiz bu odamni mehnatini qadrlamayapti. Magazinga bu odam grammata bilanmi yoki pochtni diplom bilanmi bormaydi-ku. Diplom bilan grammata bilan borganga bu hech narsa berishmaydi-ku. Pul berish kerak bu odam. Agar bu odam real, konkret bir narsa qiladigan bo'lsa, foydali narsani ishlab chiqaradigan bo'lsa, demak bu odam odamga pul to'lashadi. Agar biz, mana men o'qituvchiman, odamlarni o'qityapman, ota-onalar pul to'lashni xohlamayotgan bo'lsa, demak ular bizni ishimizni, bizni mehnatimizni qadrlamayapti. Shuning uchun bu odamlarni qoniqtiryapti holatlar, bularning bolalari o'qimaganligi va o'qituvchimiz ham oylik kam olganini qoniqtiryapti. Demak bu o'qituvchi o'zini mana shu olgan oyligida yashab qoniqish kerak. Chunki odamlar hal qiladi. Biz hal qilamiz kim prezident bo'lishini. Biz prezidentni saylaymiz. Prezident hukumatni ishga olgandan keyin ular bilan kontrakt tuzadida, ular biz uchun kerakli oyliklar, naloglarni qancha yig'ilishi va kimga qancha oylik berishini ular tasdiqlaydi, qarorlar qabul qiladi. Shuning uchun bu o'qituvchi shu oyligini olayotgan bo'lsa, boshqa oylikni demak jamiyat unga berishni xohlamayapti. Ota-onalar, mana bolalar, o'qituvchilar norozilik bildirishmayapti. Demak, ularni qoniqtiryapti mana shu oylik. Moddiy tomondan qaranglar, moddiy tomondan hammamizni holatimiz har xil, narximiz ham har xil. Mana olinglar, Gatesni olinglar yoki Apple kompaniyani olinglar. Mana telefonlarga odamlar 1,5 ming dollarni pul to'lashyapti. Pul to'lashyapti nimaga? Chunki ularga kerak, ular rohatlanyapti shu telefonga. Menga xo'jayin pul to'lashni xohlamadi, men unga nima qilaman? Menga pul to'lagin demayman u. Demak, men shu ishim uchun, mening ishim uchun menga xo'jayin shuncha pul to'layapti. Biz uni zo'rlab, mana shuncha to'laysan deb o'yinga qo'yib qo'yishimiz mumkin emas. Biz masalan Bill Gatesni yoki Bill Gates bizni zo'rlamayapti, mana shuni olasanlar deb. Biz xohladik, oldik. Xohladik, olmadik. Yana ular biz bilan yana o'yin o'ynashadi. Marketing deyiladi. Mana bugun narxi shuncha, olmasang ertaga narxi oshib ketadi. Yoki ikkitasini olsang mana bitta shuncha chegirma beraman deb. Va odamlar ularga har kuni, har sekund ularga pul olib keladi. Bizga odamlar kam to'laydi. Kam to'laydi deyishimiz mumkin, to'g'rimi? Yo'q. Odamlar bizga to'laydi. Qancha bizni mehnat qilib, odamlarga yaxshi foyda keltirsak, shuncha odam bizga to'laydi. Xohlasang olgin, xohlamasang yo'q. Odamlarni biz majburlab to'lagin deyishimiz haqqimiz yo'q. Biz mana aytishimiz mumkin, bo'pti, bu o'qituvchi, oddiy o'qituvchi nima qilish kerak? Qanday holatda chiqish kerak? Bu oddiy o'qituvchi oddiy bo'lish kerak emas faqat. Oddiy bo'lish kerak. Buni uchun nima qilish kerak? Mana biz bilamiz, mana o'qituvchi bor, filolog. Shu filolog odam millionlab pul oladi. Nima uchun? Chunki bu filolog yulduz hisoblanadi. Eng zo'r o'zining sohasida.
Demek bu oddiy o'qituvchi oddiy emas, eng zo'r bo'lish kerak o'zining sohasida. Eng yaxshi bo'lish kerak. Buning uchun nima qilish kerak? Buning uchun bu odam o'sish kerak, rivojlanish kerak va o'zining bilimlarini mana bolalarga o'rgatish kerak. Mana biz ham bolalarimizni, navaralarimizni hozir repetitorlarga o'boryapmiz, o'qityapmiz, to'g'rimi? Mana chet elda o'qityapmiz, onlayn qanaqadir kurslar bor, o'qishlar bor. Nima uchun? Chunki ular yaxshi o'qituvchilar. Ular yaxshi bilimlarga ega. Demak, bu oddiy o'qituvchi ham yaxshi bilimlarga ega bo'lish kerak. O'shandagina biz ota-onalar unga ko'proq pul to'lashni xohlaymiz. O'shandagina ularga biz oyligini ham oshiramiz, ko'proq to'laymiz. Davlat tomonidan biz ota-onalar mana aytishimiz mumkin, hukumatga o'qituvchilar oyligini oshiringlar. Masalan, qaror qabul qilish mumkin, $1,000 to'laymiz o'qituvchiga deb. Bo'ldi. Ikkinchi yo'li bu. Bu ikkinchi varianti bor. Qayerdan olishligini. Naloglarni oshiramizmi yoki maktablarni xususiy qilamizmi? Mana shu narsadan aytmoqchi edim. Endi qaranglar, futbol bilan muzikada har xil qoidalar bor, har xil qonunlar bor. Har xil pullarning qonunlari bor. Agar sizga kamroq pul to'lashni iloji bo'lsa, sizga demak kamroq pul to'lashadi. Agar siz o'zingiz talab qilmaydigan bo'lsangiz, ishni urasizlar, sizni qoldirayotgan bo'lsa, agar sizni qoldirmayotgan bo'lsa, siz ketasizlar. Biz sotib olganda o'shani tushunamiz. Biz $1 turgan narsani $1.5 sotib olmaymiz. Agar arzonroq sotib olish imkoniyat bo'lsa, biz nega ko'proq pul to'lashimiz kerak? Xuddi shunga o'xshab biz o'qituvchilar bilan ham shunaqa holat. Agar bunga $200-$300 to'lash mumkin bo'lsa, nimaga biz unga ko'proq pul to'laymiz? Mana bu sport, shunday sport turi. Bu pul degan. Endi qoidalarni futbolda o'zgartirish mumkinmi? Ha. Pullarni ham qonunlarni o'zgartirish mumkinmi? Ha. Shuning uchun biz nima qilishimiz kerak? Biz aytishimiz kerak, o'qituvchilarga $1,000 to'lash kerak. Kelinglar, $1,000 to'laymiz deb. Shu pullarni qayta olamiz. Nima qilamiz? Maktabni xususiyga o'tkazamizmi? Yoki bepul qilamizmi? Yoki donloqlarni oshiramiz? Bu ikkinchi masala, do'stlar. Odamlar mana to'laganda o'qituvchilarga o'zimizni pulimizdan to'laymiz. Lekin mana maktablarda bolalar o'qiyotganda bularga o'qituvchilarga pul to'lanadi. Qayerdan? Bizni donloqlarimizdan. Biz donloq to'laymiz. O'sha donloqlardan davlat ularga pul to'lashadi. Shuning uchun ota-onalar birinchi navbatda mana shu qadrlash kerak bilimni. Qadrlagandan keyin ota-onalar ta'limni qadrlagandan keyin o'shandagina biz talab qilamiz mana shunaqa hozir o'qituvchilarimizga ko'proq pul to'lashligini. Ta'limni agar qadrlamasak biz, bizni bolalarimiz o'qimasdan faqat qo'l bilan ishlaydigan bo'lsa, mana borib Rossiyada, Qozog'istonda ishlayveradi, do'stlar. Shuning uchun biz o'zimiz mana ota-onalar, biz xalqimiz odamlar o'qituvchilarga ko'proq ularni baholashimiz kerak, ularni qadrlashimiz kerak. O'qituvchilar ko'proq pul olishi kerak. O'qituvchi ko'p pul olganda, yaxshi o'qituvchi bo'lganda, bu o'qituvchilar bizni o'rgatadi. Bolalarimizni o'rgatadi. Bizni bolalarimiz kamroq kasal bo'ladi. Kamroq yomon ishlarga anaqa harakat qiladi. Mana esimda birinchi o'qituvchim bizga juda ham ko'p bilimlar bergan. Qanday qilib o'zimizni tutishimiz kerak, qanday qilib hurmat qilishimiz kerak ota-onani, qizlarini, bolalarni, kattalarni. Mana shu bilimlar haligacha mana men 60 dan oshgan bo'lsam ham haligacha mana shu bilimlarga egaman. Shuning uchun o'qituvchilar agar yaxshi daromad oladigan bo'lsa, yaxshi o'qituvchilar bo'ladigan bo'lsa, ular mana shu bolalarimizni to'g'ri o'rgatadi. Shuning uchun mana shunaqa gaplar, do'stlar, aybdor o'qituvchini o'zi yoqmayotgan bo'lsa, demak bu boshqa davlatga ketish kerak yoki boshqa ish bilan shug'ullanish kerak yoki o'zini sohasida yulduz bo'lish kerak, eng yaxshi bo'lish kerak. Salomat bo'linglar, do'stlar. Roshan Bexoniyev.